Assalomu alaykum azizlar. Mana bugun 29-oktyabr. Ko'rib turganingizdek, mana shu yerda avgust kuni salat urug'larimizni sochib, mana shu yerda mana shunaqa ariqda salat ko'chatlarimizni tayyor qilib oldik. Keyin salat ko'chatlarini sotib olib, butga bir 27-26 sentyabrlarda shu joyiga, shu arig'ini o'zini kertib-kertib chopib, qolgan salat ko'chatimizdan ekib qo'ydik. Bu yer o'z bizani yer emas edi. Bu yerda chesnokni yetmay qolgani uchun arendaga azgina olib, yerimiz tayyor bo'lmagandi o'zimizdan. Shunga ko'chat qilib yubordik shu yerda. Keyin ayol yana bekor yotmasin deb ko'chat ekib qo'ydik. 27-sentabr kuni. Bizi o'zi uyimizdan oldida, ya'ni shu eski dalamizda, boshqa yerlarda salat ko'chati yetishtirganimiz hech qanday bunaqa muammoga duch kelmagan edik. Bu yerda juda ham bir qurtlar rasa ko'pagan, yer qurti bor-ku. Hozir bu yerda bormi, ko'rinmayapti. Ish qilib juda ham bir nima qurtlar ko'pagan. Ana o'sha qurtlar yeb tashadi. Ko'chat ekilgandan keyin uning dori sochganimizdan keyin ham yuzaga kech bo'lgandi. Mana har holda dori sochganimizdan keyin har holda qoldi mana shu. Mana mashatlarni ham polni qurt yeb tashagan. Shu qurt yeb tashagan. Ildizini chaynab hozir yeyilganlar bormi? Go'harini yeb, ildizini chaynab vabshe yomon qutishadi. Bu o'zi bizni salat yetishtirganimizda hech ham qurtga qarshi dori sepmas edik. Mana shu boshqa yerga o'tganimiz, boshqa yerga naq qilganimizda bu yerda yer qurt ko'pagan. O'shanga har ehtimolga qarshi detsis dori sepib boringlar. Salat ekishdan oldin. Chunki hammaning yeri har xil. Mashatlar hammasi to'liq chiqqan edi. Mana misol uchun orasini mana shunaqa qilib bir qarshi qilib uch qator ekkan edik. Hozir mana ko'rib turganingizdek, xatosi juda ham ko'p. Buni shu ekib qo'yib, keyin agrovolokno'yimiz boshqa ekindan bo'shagandan keyin ustiga yopib qo'ymoqchi edik. Keyin yopib qo'yilsa, xudo xolisi noyabr oxirlari, dekabr boshlariga pishib beradi. Buni ochiqda qolmaydi. Ustiga agrovolokno'ni yopib qo'ymoqchi edik. Ko'rib turganingizdek, mana shetlarni yeb tashlagan qurtlar ko'chatini hammasini yeb. Hozir yilganlari bormikan? Ya'ni ko'rsatishga. Ildizini ishqilib yeb tashlagan, shunga sizlar ham ehtiyot bo'linglar. Detsis dori sepib borsanglar, mana shunaqa kamchiliklar bo'lmaydi. Detsis yoki de agar aptekalardan so'rasanglar, boshqacha dorilar berishadi. Buni yerimizda emasi, baholisi salatlari noyabr oxirlariga tayyor bo'ladi. Ochiqda emas. Xohlasa ustini yopib qo'ysak, mana shu bir hafta 10 kun ichida yopib qo'ysak, endi mana shu ko'rib turganingizdek, ancha bir zarar yetkazdi qurtlar. Mana shu hammasi to'liq chiqqan. Hammasi to'liq ushagan edi, to'liq ushagani hammasini qurtlar yeb tashadi. Biz dori sepib ham uspet qila olmadik, shuning uchun oldindan dorilarni sochib qo'yinglar. Mana ko'rib turganingizdek, mana shuni ham yeb tashayapti. Shuni yegan, hozir shu qurt bormi shu yerda hozir? Jinoyat joyida ketib qolmagan bo'lsa, pichoq ham yo'q edi. Mana jinoyat joyida qo'lga tushdi. Mana shu qurt nima deydi? Polni foydani hammasini shu yeyapti. Ko'rib turganingizda, dalani o'zi yeb turgan holatda qo'lga tushdi. O'zagini yeb tashlagan.
ko'rib turgan edi, mana shuna qilib yildizidan boshlab yeb kelganman. Shunga xitotilarni qilib detis dorini sochaveringlar. Endi aytdim-ku, bizani oldingi yerimizda hech ham bunaqa muammo bo'lmagandi, bu yerda shunaqa nimalar bor ekan. Sal kech qoldik dori sepkanda. Juda ham bir ko'p ekan-da bu yerda. Shuning hozir mehrsiz yotibdi bu ham. Shunday.